139 hikoya, bo'lsa baham ko'ramiz, bo'lmasa shukr qilamiz. Hazrati Shaqiqiy Balhi Ibrohim Adhamdan so'radi. Kun kechirmoq uchun siz nima qildingiz? Qayerdan mablag' topyapsiz? Yashashingiz uchun nimalar qildingiz? Ibrohim Adham bunday javob berdi. Bo'lsa shukr qilamiz, bo'lmasa sabr qilamiz. Shaqiqiy Balhi ushbu javobni Irshodni aytdi. Yo Ibrohim, sening bu ishingni bizning Xorazon ko'pakilari ham qila oladilar. Bo'lsa yeydilar, bo'lmasa sabr qiladilar. Ibrohim Adham, Hazrat sizchi, siz nima qilasiz dedi. Hazrat Shaqiqiy Balhi, bo'lsa ham ko'ramiz, bo'lmasa shukr qilamiz dedi. Ibrohim Adham, juda to'g'ri so'zladingiz ustoz dedi. Izoh va o'git, haq yo'lchilarining ayricha alomatlari, irshodi, o'gitlari alohida qadrlidir. Alloh yo'li solihlarining ne'matlari juda buyukdir. Ularning qadr-qimmati nihoyatda balanddir.